Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbi Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda tungi zararkunandalardan qutulish mavzusini ochgan edik. Unda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tunda yotishdan oldin chiroqlarni o'chirib qo'yish borasidagi tavsiyalarini o'qidik. Endi davom etamiz shu mavzuni. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunindik bizge u yaratgan narsalarning yomonligidan yani Kur'an-ı Kerim'de 113. sure Falaq suresinin 2. ayeti min şerri me halaq halaq yaratilgan narsalarning şerri yomonligidan panah biriş Allah-u Teala yaratgan narsalarning yomonligidan panah tilash üçün Allah'ın ayetleri bilen dua kılış bizge o'rgatganlar deydi. Bu yerda Oyatal Kursi Baqara surasining 255-chi oyati keltiriladi. Ko'pchiligimiz bilamiz bu ushbu oyatni, shunday bo'lsa-da uni talaffuzini biroz bo'lsa-da chiqarishga harakat qilamiz. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huvel hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatu ve la nawm lahu ma fis samawati ve ma fil ard man zal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim ve ma khalfahum وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ صدق الله العظيم الله أكبر وشبو آياتنين إزاح لترجمة سدى ma'nolar tarjimasida aytiladiki Alloh undan o'zga iloh yo'q, u tirikdir va qoyyumdir. Uni mudroq ham, uyqu ham olmas. Osmonlar va yerdagi narsalar unikidir. Uning huzurida o'zining iznisiz hech kim shafoat qila olmas. U ularning oldilaridagi narsani ham, ortlaridagi narsani ham bilur. Uning ilmidan hech narsani ihota qila olmaslar magar o'zi xohlaganini xolos. Uning kursisi osmonlar va yerni qamragan, u ularni muhofaza qilishdan charchamas va u Ali va Azim zotdir dedi. Ushbu oyatda mana Allohning sifatlari kelgan ushbu oyat bilamiz ko'p hadislarda demek mu'min musulmonlar uchun bir yomonliklardan demek himoyalanish uchun kelgan. Davomida muallif keltiradilar. Oyisha radhiyallohu anha aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam har gal yotishlaridan oldin yotayotganlarida ikki qo'llarini bir-biriga ulab kaftlarini va ularga puflar edilar. Kif-kif qilib, demak, dam solardilar. Shunda 112, 113, 114-chi suralar Ixlos, Falaq, Nos suralarini o'qirdilar. O'qib mana shunday dam solardilar. Va shundan so'ng taftlariga shu dam solib, ularni butun badanlariga, qo'llari yetgancha joyiga, boshlariga, yuzlariga va tanasining old qismlariga surardilar dedi. Bu narsani uzot 3 marta amalga oshirardilar. Hamma bu bilan qo'shiladi dedi. Ya'ni muallif Imom Suyuti bu borada bir ixtilof yo'q, hamma bu aytganlari bilan qo'shiladi, ham fikr shunday qilganliklari bor. Puflashliklari dedi. Mana shu puflashlik odatlari tükürüşke o'xshash fakat so'laksiz. Çünkü tükürgide tüfürganimizda tükürgide so'lak bo'ladi.
Bu yerde ise sulak çıkmagan holatda demek kif kif degandek çıkarıladı degan mano. Ve bunun teskarisi ham ispatlangan dedi. Bunun teskarisi ham ispatlangan deyilgani yani sulak çıkarılganda tükürgende sulak çıkadı deyilmoqda. Şu mano bolsa gerek. Çünkü bu yerde uşanı aksi yani sulak çıkmagan holatda tükürüş püfleş, dam salış manası kirgen. Ayşe radiyallahu anha demek soragenlikleri de Resulullah aleyhisselam kendi mana şunday demek bu narsani amalga oshirganligi Ayşe onamızdan soralgeni de uzat cevap verdiler ki bu huddi üzümünü donagini urug'ini tüpürüp taşlagandik, çıkarıp taşlagandik kabi degenler. Yani bir ağızdaki üzümünü donagini küf deyip çıkarı varamız ki. Hüttü şu manada. Yani sulaksız belki atılıp çıkış. Tüf degende çıkadı. Atılıp çıkışı. Lekin hava basmasa da atıladı yu, ama sulak çıkmaydı. Şu manada. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki her kim Bakara surasının songi iki ayatı 285-286 ayetlerini ket düşkende oksa unga şu kifaya kıladı. Bunga barcha demek hem fikir yani bu narsani tasdiqlangan hiç kimde bu barada ihtilaf yok. Shuningdek uzat aytganlar ki bu kifaya kıladı o'sha vaqtda demek her qanday yaratılgan yomonliklardan himoyalanishi uchun. Mana shuni o'zi kifoya qilar ekan, aytaylik kechqurun kirishi bilan o'qigan inson ertalabgacha himoyalangan bo'ladi. Ertalab o'qigan inson kechgacha himoyalangan bo'ladi deilgan joylarini bilamiz. Mana shu ma'lumotlar. Rasulullah sallallohu alayhi vasallamning o'zlari tez-tez yotishdan oldin ko'pincha duoni o'qirdilar. Ushbu duo shunday aytilardi. Allahümme qini azabaka yawma tab'asu ibadak degan duo. Ushbu duoda ma'nosi shundayki, qayta tirilish kunida bandalaringni demak, jazo vaqtida meni o'zingni shu jazoingdan qutqargan degan, xalos qilgan ey Allohim degan duo va ertalab ham duo aytardilar. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana va ilayhin nushur deyilgan duo birda biz vafot etganimizdan keyin qayta tiriltiruvchi Allohga hamd va sanolar bo'lsin va biz u zotga qaytguvchimiz degan ma'noda. Demak, Rasululloh alayhissalom ushbu duolarni yotishdan oldin va uyg'onganliklarida ertalabda o'qiydigan duolarni tez-tez o'qib turardilar deb keladi. Biz ham ushbu narsaga amal qilsak yaxshi bo'ladi inshaalloh. Boshqa mashhur hadisga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam har gal yotishdan oldin Allohdan demak tavba qilish, gunohlarga ularning u zotning marhamatini so'rash, u zotni Allohni demak hamd va sanolar aytib demak yotishni tavsiya qilganlar. Shuningdek har kimki demak yotishdan oldin oyatal kursini o'sha Baqara surasining 255-chi oyatini o'qisa u uyg'onguncha Allohning himoyasida bo'ladi, panohida bo'ladi deganlar. Ushbu hadisni Imom Buxoriy rahimahulloh keltirganlar. Shunday qilib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga ushbu kalimalarni aytishdan maqsadni ochib bermoqdalar. Ushbu Allohning oyatlari, ushbu Qur'oni Karimdagi oyatlarni va duolarni aytish afzal bo'ladi. Qandaydir olov yo bo'lmasam uy hayvonlaridan panoh so'ragandan ko'ra, ularni bir demak panohchi qilib olgandan ko'ra. Shu bilan birga u zot bizga mana shunday bu dunyoda himoyani Allohning kalomi ila himoyalanishimizni demak bizga ta'minlab berdi deyilgan demoqdalar. Bizga esa u dunyoda hali mukofoti bordir. Biz aynan mana shu iymon tufayli, Rasululloh alayhissalomga ishonch tufayli va u zotning barakasi tufayli bizga hali u dunyoda
demek acir mukafatlar vardır dedi. İlahi amin. Allah Teala barchamizni mana shunday Allohning roziligiga erishuvchi, Rasululloh alayhissalomning shafoatiga erishuvchi bandalardan qilsin. Barakatlari bizga ham nasib aylasin deymiz. Ushbu mavzuni shu yerda demak tugatamiz. Turli xil tundagi zarar kunandalardan qutulish mavzusi. Chunki navbatdagi mavzu turli xil o'lat vabo haqida yuqumli kasalliklar bobi ochilmoqda va bu bob biroz uzunroq. Uni alohida bir dars qilamiz inshaalloh. Xato kamchiliklar bo'lsa Alloh taolo mag'firat aylasin. Bizning demak qiroatimizda bo'lsin, talaffuzimizda bo'lsin, fikr mulohazada bo'lsin, barcha xatoliklardan demak uzr so'raymiz. Allohdan mag'firat etishini so'raymiz. Kamchiliklar bo'lsa albatta kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.